Assalomu alaykum barchaga. Regjiska davr video darslarimiz davom etadi. Darsni boshlashdan oldin bir narsani aytib o'tishim kerak. Ya'ni loyihamiz ozgina chiroyliroq ko'rinishga kelish uchun bir qancha stayllar berib ketdim. Bunga ko'rishimiz mumkin home, about, products, users. Ya'ni bizda hozir index.css faylimiz bor, buni qo'shib qo'ydim. Ko'rishimiz mumkin HTML body, H1, H2, H3 tagglariga ozgina stayllar berib ketdim. Va undan tashqari header modul CSS bor. Bunda header, navigation, header ichidagi UL, hover bo'lganda aktiv bo'lgan holatda bir qancha styllarni berib ketdim va header JSX ga o'tib uni import qildim. Import classes from header module CSS. Va bu yerdagi globalni index CSS ni ko'rishimiz mumkin FJSX ga render qilib qo'ydim. Shunchaki import index CSS qilib. Endi shu bilan darsni boshlasak bo'ladi. Endi bitta savol tug'ilishi mumkin. Shu narsani aytib o'tishim kerak. Header modul CSS ga o'tsam, men bu yerda headerni ichidagi agar hover yoki active bo'lganda color berganman, padding bottom, border bottom berganman va buni ko'rishimiz mumkin. Mana hover bo'lganda bu ishlayapti. Nima uchun bizda anchor tag yo'q-ku degan savol ham tug'ilib qolishi mumkin. Agarda React.js ni endi boshlovchilar bo'lsa, ko'rishimiz mumkin bizda anchor tag yo'q bu yerda, shunchaki link tag bor bu yerda. Nima uchun biz anchor tagiga style berdik degan savol tug'ilishi mumkin. Albatta, buni tushuntirib ketaman. Men devtone'ni shu yerda ochib olaman, inspect qilaman. Ko'rishim mumkin. Ya'ni browserni, ya'ni elementsga o'tsam, lane ichida bizda anchor tagi turganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni biz bu yerda lane ichida link tag yozganmiz. React Rotterdam'dan kelayotgan maxsus yozilgan mana linkni import qilganmiz va u browser o'ziga uni anchor tag deb convert qilar ekan. Ko'rishimiz mumkin. Ikkinchisini ochib ko'ramiz. Slash about va bunda ham anchor tag turibdi. Keyingisi products, undan keyingisi ko'rishimiz mumkin users. Ya'ni biz bu yerda link yozganimiz bilan browser buni anchor tag deb o'qir ekan. Ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'ziga moslashtirib convert qilib olar ekan. Shuning uchun ham header modul CSS da men header ya'ni header ichidagi anchor tag hover active bo'lgan holatlari uchun ushbu klasslarni berganimda bu ishlayotganini ko'rishimiz mumkin. Mana. Endi shunaqa ushbu darsda nimani ko'rib o'tamiz? Xo'p, header JSX ga o'tsam, link tag bilan tanishib o'tdik. Xuddi shunga o'xshash yana React Rotterdam'dan bizga nav link kelar ekan. Link tagiga o'xshash bu ham nav link. Shu bilan tanishib o'tamiz. Nav link tag. Xo'p, endi linkni nav linkga o'zgartiraman. Nav link deb yozamiz va bu tomonni ham o'zgartirib qo'yishimiz kerak. Nav link va undan keyin nav link deyman va buni ham o'zgartirib qo'yamiz. Nav link. Undan keyin keyingisi nav link va buni ham o'zgartirib qo'yamiz. Oxirgisi usersni nav link chaqirib qo'yamiz va buni ham chaqirib qo'yamiz. Nav link deb. Bo'ldi. Endi browserga o'taman. Ko'rish mumkin, menda hech qanaqa o'zgarish yo'q. O'sha link qanday ishlayotgan bo'lsa, nav link ham xuddi shunday ishlayapti. Ya'ni buni anchor tagidan farqi browserni prevent defaultini olib qo'ygan bo'ladi to'g'ridan to'g'ri. Shuning uchun ham bu yerda ko'rishimiz mumkin single page application deb atalar ekan. Ya'ni bitta pagega xohlagan komponentaga murojaat qilsak, o'sha pagega o'sha komponentani render qilib berar ekan. Va bizda hech qanaqa refresh yo'q. Mana ko'rishimiz mumkin. Endi nav link bizga qanaqa imkoniyatni beradi desak, masalan saytlarda ko'rsangiz, ko'pincha masalan home ni bossangiz, home aktiv holatda turadi yoki about ni bossangiz, about aktiv holatda turadi. Products'ni bossangiz, products aktiv holatda, users'ni bossak, users aktiv holatda turganini ko'rishimiz mumkin ekan. Lekin hozir bizda faqat hover bo'lganda aktiv holatini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun endi biz linkning o'rniga to'g'ridan-to'g'ri null linkdan foydalanib ketsak bo'ladi. Ikkalasi deyarli bir xil. Uchun nima qilaman? Header modul CSS ga o'ta olaman va bu yerda pastroqqa tushsak, mana bu joyda yana qo'shimcha styllar ketsak bo'ladi. Headerni ichida anchorga aktiv bo'lganda ham ushbu styllar ishlasin deyman. Mana color, padding bottom, border bottom berilgan aktiv holat uchun. Endi buni qanday yozib olaman? Xo'p.
CSS'dan çıkıp gitmemiz. Header JSX'ye kaytaman. Endi bürge o zaman. Nima deyman? Class name deyman. Hop. Bürge o zaman. Is active bulsa. Active bulsa. Hop. Onda nima deyman? Ternardan foydalanıp gitmemiz. Is active bulgan. Hala. Üçün. Yani is active bulsa. Nima deyman? Klassisini içindeki aktivini çakırıp koyamam. Aks oldu. Şunçaki boş dursun deyman. Endi uçsam browser'ge. Hop. Home götürmen. Bana home aktif olata turibdi. Kursumuz mümkün. Products'ge uçsam. Hazır products'ge biz yozmadık hali. Şunçaki home'ge bolsa. Bana home'um aktif olata bulup oldu. Aktif klas işlerinin sebebi biz header modul CSS'de bu üçün kod yazıp gitgemiz. Yani aktif bulgen olata üçün. Bana ahırda yazıp koydum onu. Hop, mama yok. Endi xuddi shu holatni bu yerga ham yozsak bo'ladi. Class name deyman. Class name nima deyman? Agarda is active chaqiraman bu yerdan. Endi doğrudan doğru ternaryda ishlatib ketsak bo'ladi. Agarda is active bo'lsa so'rov belgisi bildiradi. Klassni ichidagi aktivni chaqirib qo'yamiz. Aks holda shunchaki hech narsa bo'lmasa yoki bo'lmasa text danger qilib qo'ysak ham bo'ladi. Adashmasam index.html ga o'tsam bu sura bo'lgan ekan. Xo'p, home bu yerdan header JSX ga o'taman. Mana ya'ni home hozir aktiv turibdi, about aktiv turgani yo'q. Buni bossam aktiv bo'lib qoldi. Aktiv bo'lmagan holat uchun mana ko'rishimiz mumkin. Bu sura bizda ishlab turibdi. Ya'ni qizil rangga kirib qoldi hozir. Bu ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun tushunarli bo'lishi uchun buni yozdim. Shart emas, shunchaki bo'sh tursa bo'ldi. Mana home about ko'tsam about aktiv bo'lib qoldi. Endi nima qilaman? Har safar yozishimiz shart emas. Mana bu kodni shunday olamiz, copyright qilamiz va qolganlariga ham tashlab chiqsak bo'ladi. Bunga o'taman va kingsga ham users'ga berib yuboramiz. Mana xo'p, darslar yozyapti darsni. About active turibdi, home'ga o'tdim active, about'ga o'tdim active, products'ga o'tdim active, users'ga o'tdim. Mana active holatda turibdi. Xuddi saytlarda ko'rgan bo'lsangiz, qaysi o'sha bu yerda linkda turgan bo'ladi navigation'da. Linkga bossangiz, o'sha active holatdagi pejni sizga chiqarib beradi. Hozir about active turgan uchun bu yerda about'da rangi o'zgarib qoldi va border bottom bor ozgina. Agar aktiv holatda turmasa, shunchaki text danger yozib qo'ysangiz bo'ladi bu suratga. Bunga ham text danger desangiz bo'ladi yoki qolganlarga ham qo'shib qo'ysak bo'ladi. Text danger. Text danger. Bu suratniki. Mana. Endi ko'rsak, mana home about products, products'ga o'tdim. About'ga o'tdim. Mana aktiv holatda bu yerda header modul CSS'dagi bu ishlayapti. Color padding border bottom va qolgan holatlar uchun shunchaki qizil rangga o'tkazib qo'ydik. Mana menimcha ozgina chiroyliroq ko'rinib turibdi oldingiga nisbatan. Ko'rishimiz mumkin. Hop. Endi nima qilaman? Masalan, yana shunaqa savol tug'ilishi mumkin. Bizda hozir qanaqa routlar bor? Slash root bor. Bu home'niki. Slash bo'lsa, home'ga o'tkazib yuboradi. About mana. Ya'ni page yo'li about'ga o'tib qoldi. Products'ga, users'ga o'tsam users'ga o'tib qoldi. Qanaqadir boshqa kimdir yo'llarni kirgizib yuborishi mumkin. Page'ga ko'rishimiz mumkin. Bizda hech narsa qaytarmayapti. Ya'ni bizda unaqa komponentda yo'q aslida. Mana ko'rishimiz mumkin. Bu holatda nima qilamiz? Mana. Yo'q hech narsa. Navigation turaveradi, lekin bu yerda hech qanaqa navigation header'dan keyin pastda hech qanaqa ma'lumot chiqqani yo'q. Agar user'ni products'ni bossam, products kelyapti. About'ni bossam, about kelyapti. Lekin qanaqadir men yo'q komponentani yo'lini ko'rsatib yuborsam, menga hech narsa ma'lumot qaytmayapti. Ya'ni birorta bir saytga o'taman. kun.uz desam. Men jamiyatga kirdim. Mana news category jamiyat. Fan texnika kategoriya texnologiya. Endi
Buyurga o'taman. Nimalandir yozaman. Shunaqa yo'l bormi deb. Enterni bosaman. Chiroyli qil 404. Ya'ni bunaqa URL topilmadi deyapti. Mana. Yana bu yerda к сожалению, произошла ошибка. Запрещение вам страница не найдена. Oxirida ko'rishimiz mumkin. Страница не найден. Hech topilmadi. Va bu yerda bosh sahifaga o'tish link qo'yib qo'ygan. Buni bossak, mana bosh sahifaga o'tib ketadi. Qanaqadir bir yo'q pezni kiritib yuborsam, yana o'sha holat takrorlanadi menga. Mana yo'q deya. Ko'rishimiz mumkin mana bu yerda navigation turibdi. Ko'rishimiz mumkin va bu yerda pastda footer ham turibdi. Mana. Footer bilan o'zi navigation bu har doim turadi. Kimdir masalan templatelar bilan ishlagan bo'lsa, EJS yoki handlebars tepada har doim o'sha kerakli bo'lgan ko'rinib turadigan tepa navbar bilan footer har doim ko'rinib turadi. Qolgan pejlar xuddi bodyda aylanib kelaveradi. Agar kimdir ishlab ko'rgan bo'lsa templatelar bilan. Va bu yerda ham ko'rib turishimiz mumkin. Bu sahifaga bossak, bu sahifaga o'tib ketyapti. Endi biz ham aytib qo'yishimiz kerak. Qanaqadir noo'rin URL bo'lsa, about bo'lishi mumkin. Kimdir aboutni tanladi, about page bor. Undan keyin qanaqadir yo'q yo'lni tanlasa, biz ham aytib qo'yishimiz kerak, bunaqa page topilmadi deb. U uchun nima qilaman? Hop. Components ga o'taman. Not found new file. Not found on 404.jsx degan bir fayl ochaman. Endi konstanta not found bo'lsin. Found. Found topilmadi. Albatta. Endi return. Nima deyman? Fragmentga olib qo'yay, mayli. H1 nechiga? Nima deyman? Page not found degan yozuv chiqsin bizga. Endi export default qilaman not found ni berib yuborsak bo'ladi. Va endi fjsx ga o'tib uni chaqiramiz. Import not found from not found keldi. Not found page qanday yoziladi? Shu yerga asosiy joyi shu yer o'zi. Root yozaman va yopib qo'ysak ham bo'ladi. Bunaqa tarzda emas. Bu yerdan slash ni yopib qo'ysak bo'ladi. Endi o'sha page topilmasa buni oxirga yozamiz. Page'ga yulduzcha qo'yib qo'yamiz shunchaki. Va elementga barobar chingalak qavslar ichida o'sha komponentani berib ketishimiz kerak. Xo'p. Buni yopib qo'yamiz keyin. Va chingalak qavsni ham yopib qo'yamiz. Bo'ldi. Muammo yo'q. Mana page not found degan yozuv bizga chiqdi. Endi mana bu joyda qayerda? Xo'p, not found ochib, anchor tagiga qo'yib, bu yerga slash qo'yib qo'ysak, asosiy sahifaga, sahifaga o'tish deb yozib qo'ysak bo'ladi bu yerga. Ya'ni mana voy returnni qavsga ko'chib ketibdi, shunga xatolik berdi bizga. Buni bo'lsam, mana home ga yana o'tkazib yubordim men. Ko'rishimiz mumkin. Home, about, products, users. Hamma routlar bizda yaxshi ishlayapti. Qanaqadir yo'q routni page'ni kiritib yuborsam, page not found va buni o'rtaga qo'yib qo'yaylik. Class name text center. Bu sura borligi ham yaxshi albatta. Odatda bu sırf asosan backendchilar uchun zo'r qilinadi. Frontchilar uchun uncha frontendchilar uncha ishlatmaydi to'g'ri tushunsa. Voy. Text center. Href class name ga text center berdik. Nimaga ishlamadi? Asosiy sahifaga o'tish. Xo'p. Nimaga ishlamadi? Shunday deb ishlasam. Text center. Text danger desak ishlamakan. Rangi o'zgarmakan. Rangi o'zgardi. Lekin text center. Hop.
mana anchor tagi bor. Hammayli shuni shunday olaman. Div nuqta konteynerga solib qo'yamiz bir o'rta divga. Va buni tashlab buni olib tashlasak ham bo'ladi. Va ha bu menimcha default holatda inline bo'lgani uchun menimcha ishlamadi hozir. Text center deb ketsam, muammo yo'q, mana ishlab ketadi. Xo'p. Mana page not found. Hozir ko'ramiz. HTML is inline or block. HTML block and inline elements. Bir yere kursak block div elementler. Hop. Bir de block level elements var ekan address article. Hop. Examples fun. Bir de kursumuz mümkün. Ha bu inline element bu gelmiş için. Olmadı benimce. Eğer bunu yazmasam. Container diyeyim ha. Bu would bu yoxda turibdi va o'rtaga olib kelish uchun class name text center ni olmadi bu. Ko'rishingiz mumkin. Ana olish uchun bu sifatlar adashmasam the block deyman. Endi the block bo'ladi. The block text center. Center deyman. Hop. Mana endi o'rtaga keldi, muammo yo'q. Ozgina CSS ham esdan chiqib qolgan. Shunchaki display block qilib text o'rtaga olib kelish kerak. Mana ko'rishimiz mumkin do'stlar. Asosiy sahifaga o'tib ketadi bu yerdan va home, about, products, users bizda hamma routlar to'g'ri ishlayapti. Birorta bir yo'q, page'ni kiritib yuborsam bu yerga. Mana page not found va asosiy sahifaga o'tish. Bosdim buni. Bo'ldi, mana home page'ga otib yubordi bizni. Xo'p. Mana do'stlar, bugungi darsimiz shundan iborat edi. Albatta, kimdadir qanaqa savol bo'lsa, kommentariyada qoldirish mumkin. Albatta, video darslarimizga o'zlaringizning baholaringizni berishingiz mumkin. Agar kimgadir ozgina foydasi tegayotgan bo'lsa, albatta kommentariya va likelardan patishka qilasiz degan umiddaman. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.